mavsumni o'rtacha o'tkazayotgan Surxon va Metallurg bugun o'zaro to'qnash kelmoqda. Tomonlarda medallar uchun kurash yoki tushib ketish xavfi yo'q. Shunchaki muxlislar uchun chiroyli futbol namoyish etib berishadi har ikkala klub. Surxon sariq Metallurg ko'k libosda o'ynaydi. Uchrashuvni Olim To'ychiboyev boshqarib boradi. Bosh hakam sifatida. Her ikkala jamoa maydonga chiqdi. Akmal Ortiqov, Artyom Patapov. Tomonlarda aynan darvozabonlar Sardor Qur'on o'tkazib olishdi. To'g'ri. Metallurg Ismoilov, G'ofurbekov qanot himoyasida, 3 himoyachi markazda Aliqulov, Yazdandost va Mahini tayanch zonasida. Palich va Abduraimov, Sattorov biroz oldiroqda harakat qiladi. Toshqoziyev, Ubaydullayev oldingi chiziq vakillari, lekin Toshqoziyev ham aslida qanotga o'tsa kerak, hujumda o'ynamasa kerak. Surxonda Sokol Ramazonov himoyada, Hamidjonov va Shaydulov qanotda himoyada harakat qilishadi. Tursunov, Shamsiyev tayanch zonasida, Asqarov, Hasanov yarim himoya vakillari Jamoliddinov bilan birgalikda sabab bugungi uchrashuvni o'tkazib yubormoqda Metallurg jamoasining tayanch yarim himoyachisi. O'yin boshlandi. Zarba Surxon hozircha hisob 0-0. Gol ko'rmadik, vaziyatlar bo'ldi. Metallurgda ko'proq. İkinci bo'limda nihoyat gol uriladi degan umiddamiz. Hozircha esa ta'kidlaymiz. Damir Timirovni ko'rayapmiz. Hujumkor futbolchilarni tashlayapti Vesko Stashovich. Ko'ramiz mana shu o'zgarishlar qanchalik o'yin jarayoniga ta'sir qiladi. Diyor Ramazonov markazga to'pni yetkazib berdi. Hujumni davom ettirish imkoniyati bor. Silvanus o'yindan tashqari, holat yo'q, barchasi qoida doirasida. Numeli jarima maydoniga kirdi, pas bermoqda. Zarba va gol! Ajoyib kombinatsiya! Tamirlan Jamoliddinov! Oh qoyil. Hujumni imkoni bo'lsa bosh kerak. Aynan qanday boshlangani, qanday davom etgani chiziqni his qilishdi hujumchilar. O'yindan tashqari holatga tushib qolishmadi va yakun ham chiroyli bo'layapti. Darvozabon qo'riqlayotgan yaqin burchakka to'pni aniq yo'llay oldi Tamirlan Jamoliddinov. Nuriddin Hasanov, Silvanus qarang, qayerga ochilishini, jamoadoshining qayerga yetib kelayotganini ko'rib, aynan shu nuqtaga to'pni yetkazib berayapti. Akmal Ortiqov hozir xatoga yo'l qo'ydi. Uning darvozasi tomon birinchi yaxshi imkoniyat, avto gol ham bo'lib ketishi mumkin edi. Sattorov to'xtab qoldi. Aynan uning unga tegib to'p darvozaga qarab yo'nalgandek bo'ldi. Qarang. Lekin burchak zarbasi bor. Qada. Mana shu o'zgarish amalga oshirilmoqda. Yo'q, bu vaziyat uchun penalti belgilanmaydi. Himoyada ham o'ynaydi qanotda. Burchak to'pi Metallurgda, mana bunday ijro, mana endi to'p yetkazib berilmoqda. Bosh bilan zarba, imkoniyat bor. Tepladimi? Yo'q, himoyachi amallab uzoqlashtirdi. Yakuniga yetib keldik. Metallurgda imkoniyat, ikkinchi qavatda kurash. Palich qaytaryapti. Darvozabon chiqib keldi. Yiqilishlar, zarbalar. Xullas, ancha qiziqarli davom etmoqda jarima maydonidagi kurash. Yana bir urinish va bu safar Artyom tavakkal qilmada to'pni ushladi, keyin esa yiqildi. Hakam ruxsat berdi, bu safar
G'afurov top yonida mana bunday zarba, uning ham urinishi muvaffaqiyatsiz chiqyapti. Yana birozdan keyin Superlig g'olib qilinayapti. Bo'ldi qadrli do'stlar, uchrashuv o'z yakuniga yetdi. 0-1 Surxonda g'alaba. Ketma-ket.